Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana, xudo xohlasa, gitara gullarimiz ham вообще четкий bo'lib, ildiz otib, ideal holatda bo'lib turibdi mana. Hop, juda ko'pchilik so'ragan, nechi pul, qanaqa, nima. 15 ming so'mdan оптом ga berib yuboramiz. Bu yoqda mana gitara, bu yoqda mana gullarimiz ham bor, вообще tayyor. Bular hammasi уже ildiz otib, o'sha dodda bo'lib turibdi mana, ko'ryapsizlar. Hamda kichkina edi mana shu ko'chatlarimiz. Shu zo'r mana. Bu yoqda gortenziyalarimiz bor mana, berib turing, operator. Bu yoqda gortenziyalarimiz bor mana. Bu yoqda mana gullarimiz. Вообще gullarni xili ko'p. Bu yoqda bunaqasi bor. Xullas, gullar 15 ming so'mdan bo'lib ketdi mana. Hamma ham 15 ming so'mdan. Gortenziyalar 25 ming so'mdan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Четкий qilib beramiz mana, bunaqasidan ham bor buni. Baylari mana shunaqa необычный. Buni qora bayligi ham bor. Ko'rasizlarmi? Заказ qilaverasizlar, aytaverasizlar. Salomat.